Ustoz, bir kishi yoshi 55 da, namoz o'qiydi, lekin har zamonda aroq ham ichib turadi. Iltimos, shundaylarga nasihat qilsangiz va aroqning hukmi haqida eslatib o'tsangiz. Alloh rozi bo'lsin. Bismillah va salatu vassalamu ala rasulillah va ba'd. Aroq harom qilinganligini hamma biladi. Ijmoiy masala bu. Birorta odam musulmonlardan biror kishi aroq ichsa bo'laveradi deb aytmaydi hech kim. Bu haromligini ichuvchilarning hammasi biladi. Harom bo'lgan, najas bu, iflos narsa, shaytonning amali deyilgan. Aroq ichgan odamning iymoni o'sha paytdagi komillik holatida bo'lmaydi. La yashrabu sharibul khamri hina yashrabuha wa huwa mu'min. Rasululloh aytganlarki, aroq ichadigan odam aroq ichgan paytda mo'min bo'lmaydi deganlar. Ya'ni bu deganiki iymoni komil bo'lmaydi. O'sha mast holatda agar o'lib qolsa, mana shunday ma'siyat, fosiq holatida Alloh taologa yo'liqadi, Alloh asrasin. Shuning uchun ham namoz o'qisa bu odam hozir aytilyapti, namoz ham o'qiydi. Endi namoz o'qigan odam bu narsadan tiyilish kerak-da. Inna solata tanha anil fahsha'i wal munkar. Namoz fahsh munkar ishlardan egasini qaytarish kerak. Demak, namozda ham chala o'qilinganligidan bo'layotgan narsalar bular. Alloh isloh qilsin, Alloh taolo o'zi kechirsin gunohlarini, Alloh tavfiq bersin. Nima bo'lganda ham bu ma'siyat narsa, aroqga mukkasidan ketish, o'rganib qolish ko'p bizning xalqimizda shu narsa tarqalgan. Hatto ichishni o'ylab namozni boshlamaydi ba'zi odamlar. Bizning ishimizda ichmasa bo'lmaydi, endi namoz o'qigandan keyin ichishda to'xtab qolish kerak deb aroq ichishni namoz o'qishdan afzal ko'radi. Bu narsa o'zi ham sog'ligiga zarar, ham boyligiga zarar, ham umrini bebaraka bo'lishiga olib keladi. Obro'y nimasi ketadi. Allohning oldida fosiq hisoblanadi. Alloh taolo uni fosiq bandalardan deb hukm chiqargan. Aroq ichuvchini. Mana shuncha narsalarni bilib turib ham inson yana shahvatiga berilib shu narsani ichishi bu shaytonning amali ekanligini aniq ko'rasizda. Shayton insonni shu nimasiga kirib tomir qonlarida aylanib shuni ichkin deb tezlaveradi, shuni ziynatli qilib ko'rsataveradi. O'zi aslida bunday qarasa, buni na bir ichadigan bir yaxshi ichimlik, na qorin to'yg'izadigan narsa. Faqatgina u o'sha uni mast qilib turib bir holatga keltiradi. Johiliyat paytidagi odamlar ham aqllilari shu aroq ichmagan. Mana Abu Bakr roziyallohu anhu johiliyat paytida ham aroq ichmagan ekanlar. Johiliyat paytida nimaga ichmagansiz o'shanda deyilganda aytgan, buni aqlni ketkazishini ko'rganimdan keyin ichmadim degan. Aqlni ketkazish, haqiqatdan inson aqlsiz bo'lib qoladi. Aroq ichgan odam aqlsiz bo'lib qoladi. Yosh bolalarga ham kulgi bo'lib qoladi. Shayton mana shu narsani xohlaydi. Bu xobis narsalarning, gunohlarning, iflosliklarning onasi bu aroq. Buni ichgandan keyin inson ba'zan xotinni taloq qilib olardi. Ba'zan kufr gaplarni gapiradi. Yomon gunoh ishlarga o'tib ketib qoladi inson aqlsiz bo'lgandan keyin. Mana shunday holatga o'zini o'zi tushiradi inson. Bitta narsa, bitta shahvatim o'sha bitsin deb turib, shu bilan ichib shu holatga keladi. Shuning uchun inson o'zligini tanish kerak. Hozir mana ko'ring, o'lim qanday yaqin ekanligini Alloh taolo hammamizga ko'rsatib qo'yapti. Bugun safimizda yurgan odam 2 kundan keyin 7-si kuni o'libdi deb eshityapmiz o'shani. Kecha yuruvdi, bugun o'lib qolibdi deb eshitasiz. Ana shunday inson hamma ham shunday holatga tushib qolishi hech gap emas bu. Chunki insonning hayoti bir omonat narsa. Biz hammamiz o'lishimiz kerak. Baribir o'lamiz, inson o'ladi. Nechiga kirib bo'lsa ham baribir o'ladi. Mana shu narsani o'ylagan odam umridan to'g'ri foydalanadi. Shuning uchun bu narsada Alloh taolodan so'rab, taqvo qilib harom narsalarni tashlash kerak. Aroq ichayotgan odam aroqni tashlash kerak. Ribo bilan shug'ullanadigan odam indamasdan bilib turib shug'ullanavermasin. To'xtasin. Fahal antum muntahun degani Alloh taolo. To'xtamaysizlarmi? Sizlar to'xtaysizlarmi, yo'qmi o'zi degan. Mana bu aqlli odamlarga bo'lgan xitob bu. Ichaveradimi endi ichayotgan odam bir ichgan bo'lsa, endi ichaverish kerakmi o'lguncha? To'xtamaydimi bu inson? Qachon to'xtaydi? Alam ya'ni lillazina amanu an takhsha'a qulubuhum li zikrillah. Iymon keltirgan odamlarga Allohning zikri uchun qalblari bir xushu-huzuga ketadigan vaqt kelmadimi? Qachon vaqt keladi? 55 ga kirgan bo'lsa o'zi 55 ga kirgan odam hamma tomondan aqli komil holatga kelgan nevaralik odam degani bu. Nevaralik odam, boshqalarga nasihat qilib yurish o'rnidagi odam ichib unga nasihat qilinish kerak bo'lib yursa, bu uyalmaydimi bu odam bunday holatdan? Mana shu narsalar ham yana namoz ham o'qisa. Mana shuning uchun bu narsalarga odam ko'zini ochib qarash kerak. Nima bo'lsa bo'ldi, Alloh kechirsin, quy deb ichaversa, bu shaytonning amalidan, shaytonning yo'liga kirib qolganligidan bo'ladi buni. Shuning uchun taqvo qilib Alloh taolodan so'rasa, Alloh subhanahu va taolo o'zini yo'liga o'zi tortadi, o'zi yordam beradi inshaalloh.
Vallohu a'lam. لا يزال الخير حيا لا يزال إن في الدنيا سلاما وظلال